Do'stlar, keyingi safar shunaqa naushnikimizni sizlar yutib olishlaring mumkin. Oldimizdan chiqib qolsanglar, Telegram, Instagramga подписка bo'lgan bo'lsanglar, shunaqa naushnik yutib olishlaring mumkin. Endi подписка bo'lsanglar ham yutib olishlaring mumkin. Yo'q bu. Alishop Mobile haqida eshitganmisiz? Kim? Alishop Mobile haqida eshitganmisiz? Yo'q. Agar hozir Telegramdan obuna bo'lsangiz, AirPods yutib Yo'q, olasiz. Telegramda obuna bo'lgan. Hozir bo'ling, yutib olasiz. YouTube'ga chiqarib yuborasiz. Yo'q, hech chiqarmayman, yozing. Chiqarmaysizmi? Zo'r TVdan chiqasiz. Zo'r TVdanmi? Mana, akajon, yaxshi kunlaringizga ishlating. Akamiz подписка bo'lganlar uchun naushnikni berdik. Alishop Mobile rost ekan, haqiqatdan ham подписка bo'lganingiz uchun berdimi naushnik? Ha, Ikki to'g'ri. og'iz yaxshi fikringiz. Omad tilayman hammaga. Qayerdansiz? Tojikiston. Tojikiston? Hmm. Tojikistonliklar nima qilishsin? Obuna bo'lsin-da. Keyin borishsinmi? Hmm. Sog' bo'lasiz. Mayli.